Bugun studiyamizda yana bir bor. Avval ham mehmon bo'lganlar, hozir yana mehmon bo'lib, proyektlarini yakunlab, allaqachon xulosaga kelindi. Ha, mening Toshkentim. Bu haqda gaplashuvdik. Ko'rsatuvimizning natijalarini olib kelyaptilar. Natijalari bilan hozir mana shu loyihaning natijalarini mana hozir stulda. Oho. Studiyamizning birinchi mehmoni Toshkent shahar matbuot xizmati koordinatori To'rabek aka To'rayev. Studiyamiz mehmonlar. Kutib olamiz To'rabek qilamiz. Qani keling To'rabek. Zo'r suhbat bo'lgan edi o'tgan safar. Assalomu alaykum. To'rabek qilamiz. Joyingiz To'rabek, yo'q. Yaxshi bo'lmasang, buncha yaxshi bo'lmasang, Toshkanim onam. Ha. Toshkanim onam. Seni bir kun ko'rmasam, ko'zlarim dana. Shu rejalaringiz haqida gapirayotgandingiz, bu rejalarni amalga ham oshirib, turli xil natijalarni bizga ham olib kelibsiz, a? To'rabek aka, adashmasam 5 xil shart bor edi. 5 xil yo'nalish bo'yicha nominatsiya bo'yicha sovg'alar. G'oliblarimiz nechta bo'ldi va qaysi ruschasiga aytganda kriteriyalar bo'yicha ular g'olib bo'lishdi yoki qirralari bo'yicha? Rahmat avvalambor, yana bir bor taklif qilganlaring uchun minnatdorchilik bildiraman, chunki o'zim hayron qoldim. Birinchi ko'rsatuvdan keyin juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Ayniqsa viloyatlardan qo'ng'iroqlar. Men sevimli kunda shu qadar auditoriyasi kengligiga o'zim qoyil qoldim. Uchun haqiqat. Juda xursandman. Ishlayapman-da endi, ishlayapman. Endi bevosita Samandarni savoliga qaytadigan bo'lsak, 400 ga yaqin ish kelib tushdi. 400 ga yaqin. Eng asosiy bizani ko'proq material kelib tushgan nominatsiyamiz bu kreativ foto. Kreativ foto. Ya'ni o'sha bilasizlarmi, o'zi hayron qoldikki, ularning ichida 90% havaskorlar. 10% professional bor. Lekin aynan shu havaskorlarning ishlari 15 nafar eng yaxshi ishlar konkurs komissiyasi tomonidan 50 ga yaqin ishlar tanlab olingan bo'lsa, ular ochiq ovoz yo'li bilan ijtimoiy tarmoqlarda demak, eng saralari tanlab olinib, 15 tasini biz taqdirladik. Kuni kecha shu Toshkent shahar hokimligining yangi binosida taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Endi biz sizlarni kutgandik, lekin sizlarda ham ish bilan band edi. O'sha va'da berilgan planshetlar, o'sha va'da berilgan noutbuklar, barcha smartfonlar berildi. Bizagami? Albatta, albatta. A, egasiga berilish kerak edi. Albatta. Demak, 5ta birinchi o'ringa 5ta noutbuk, 5ta ikkinchi o'ringa 5ta smartfon, 5ta uchinchi o'ringa 5ta planshet berildi. Biz ularni hammasini videotasmalarga yozib, hamma deylik o'sha ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilindi. Va siz aytgan edingizki, biz taqdirlashdan tashqari ularni kelajakdagi ishlarini ham qo'llab-quvvatlab turamiz, hamkorlikda hamisha ishni olib boramiz ham degan edingiz. Mana shu va'dani ustidan chiqasiz, demak, bu g'oliblar bilan birgalikda. Mana shu studiyaga kelishdan oldin, ishonsangiz, Visit Uzbekistan degan bir jurnal bor. O'sha jurnalni bosh muharriri telefon qilib, mana shu yaxshi fotosuratlarni biz ham shu jurnalimizda chop qilsak, chunki O'zbekistonga kelayotgan turistlar bir bahramand qilish yoki deylik boshqa o'sha aeroport orqali uchayotgan samolyotlarimizda ham bu jurnallar foydalanar ekan. Shuning uchun bizga bir yaxshi maqola qilib beringlar dedik. Biz o'yladik, endi biz maqola qilsak bir qiziq bo'larmikan bunday jiddiy jurnalga. Shundan keyin biz o'sha eng yaxshi maqola muallifi Savurjon degan yigitimizga qo'ng'iroq qilib aytdik, sizga birinchi vazifa shu, bizga yaxshi bitta maqola qilib berasiz. Biz mana shu konkursdan olgan, tanlovdan olgan taassurotlaringiz, qolaversa eng yaxshi fotosuratlarni ishlatib bo'ldi. Demak, mana birinchi qadam qo'yildi. Xuddi shunday boshqa o'sha eng yaxshi kreativ foto g'oliblarini yoki deylik boshqa selfi, eng yaxshi selfi g'olibi bo'ladimi yoki deylik boshqa panorama ko'rinishi deymizmi? O'shalarni hammasini jalb qilamiz. Aytganimizdek, bularni biz bir konkursda o'tkazdik, mana endi tugadi, bo'ldi emas, balki ularni hamkorlik davom etadi. Hamkorlik bizda davom etadi. Yana bitta narsani aytmoqchi edimki, endi juda ko'p loyihalar rejalashtirganmiz. Xudo xolasa mana o'qituvchilar kuniga keyingi loyihamiz 1 oktyabrga, undan keyingi loyihamiz Konstitutsiya kuniga 8 dekabr, mana shunday ikkita yirik loyihamiz bor.
o'ylayman ki, xudo xolasa ular haqida ham sevimli kun davomida suhbatlashamiz. Ularda ham shunaqa tanlovlar bo'ladi. Mana hozir ijozatingiz bilan tomoshabinlarga o'zi qanaqa fotosuratlar haqida gap ketyapti deganlarga men birma-bir ko'rsatib o'tishim mumkin. Bu nechanchi o'rinni fotosurati? Bu ikkinchi o'rin. Lekin shunaqangi chiroyli olingan, bunaqasiga qilsangiz ham xuddi shu. Bunaqasiga qilsangiz ham xuddi shu. Juda ham chiroyli olingan. Kreativ ham. Va kechki Toshkent juda ham chiroyli manzara, menimcha ko'pchilikka tanish. G'olib chiqqan suratni ko'rsak bo'ladimi? G'olib chiqqan qaysi biri birinchi o'ringa ega? Mana eng yaxshi selfimizni endi yo'q, bir ko'rishda bu o'zi oddiy, lekin uni zamirida katta ma'no bor-da. Shu ma'nolarini tushuntirib ber. Ma'nolari endi misol uchun bu qizimiz o'zi turist qiz ekan. Shu bizani huquqni muhofaza etuvchi idora vakilini chaqirib, deylik, shu rasmga tushib, yana bizani nimamizda ham ishtirok etganiga o'zimiz hayron qoldik. Hozir o'zi kela olmadi. Demak, Rossiya Federatsiyasida ekan, kelib buvilari kelib sovg'ani olib ketdilar. Mana bu yo'l patrul xizmati xodimini men taniyman. Ha, shunaqa. Bular skver tarafda ko'pincha turadilar. Salom deying, salom eting, salom eting. Salom etamiz okaga, shu jumladan barcha yo'l patrul xizmati xodimlariga. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Kerak bo'lib qoladi. Sizlarni juda ham hurmat qilamiz. Rahmat. O'tgan safar qo'yib yuborganingizga ham rahmat aka. Rahmat. Demak, mana shunaqa endi rasmlar juda ko'p uni. No, odatiy bo'lish kerak ekan-da, to'g'rimi? Hammasiga o'xshamaydigan bo'lish kerak. Lekin bir qarashda oddiy tuyuladi, chunki ko'pchilik kecha ko'rgazmamizni tomosha qilganda ham bir miriqib tomosha qilishdi, chunki non-anaviy haqiqatdan. Endi professional albatta professional, lekin havaskorda ham mana shunday yondashuv, men o'ylayman, bu endi biz hammamiz ijod iste'dodlar xalq ichida. Ha. Shuning uchun bir bular xursand bo'lib ketishdi hokimiyatga kelib, ayniqsa o'sha shaxsan hokimni o'zlari shu sovg'alarni birma-bir topshirib, bir oddiy xalqchil qilib ular bilan suhbatlashib, birgalikda esdalikka rasmga tushishlari. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, hokimiyat xalq ichiga kirib boryapti. Mana sizga eng katta bir bizning rejamiz shu. Xalqni ichiga kirib borish. Demak, I love Toshkent emas, men Toshkentni sevaman emas, Toshkent seni sevadi. Shunday, shunday. Shunaqami? Toshkentni bag'ri keng. Tanlovimiz yakunlangan yo'q. Ha, hali logotiplar oxirigacha yetkazilgani yo'q. Yo'q, hali takliflar to'laligicha bir yaxshi takliflar nima yig'a olmaganimiz bois bu tanlovni muddatini uzaytirdik. U eng yaxshi o'sha Toshkent logotipi 1997-yilda qabul qilingan. Va u bugungi kun, bugungi kun nafasiga to'g'ri kelmaganligini inobatga olib, uni yangi bir qiyofada ko'rish uchun biz xalqqa yuzlandik yana bir marta. Zo'r taklif bor, shunchaki bitta dizayner kerak. Mana endi qurilayotgan, barpo etilayotgan Toshkent City'ni eng chiroyli, uzoqdan ko'rinadigan bir binosini olish kerak-da, uni tagida eski shahardagi bitta eski hovlini qo'yib, ana o'sha uyg'unligini ko'rsatish. Men sizni Akbarjon iltimos qilgandim, qatnashing shu tanlovda deb. Mana shuncha g'oya bor sizda, lekin qatnab qatnashkim keladi. Dizayner emasman-da. Endi qarang, bu tanlov 1 yillik tanlov emas. Demak, har yil mustaqillik bayrami arafasida mana shu mening Toshkentim tanlovi o'tkaziladi. Shuning uchun yana imkoniyat bor, xudo xolasa keyingi yili qatnashamiz. Qatnashing, o'zingiz sinab ko'ring. Maqsud Chayxzodani aytgan gaplari bor-ku, Toshkentni bug'doyini yegan qush Makkadan ham qaytib keladi. Shunaqa, shunaqa. Shunaqangi bir ulug' shahar, Toshkent shahri haqiqatan va mana shu mening shahrim degan bir loyiha juda go'zal loyiha bo'lgan. Va buni o'ylaymanki, bundanda zo'r loyihalar bo'ladi va bu loyiha orqali yoshlar o'ziga xos qanaqadir bir xulosalarni chiqarib olishgan degan umiddaman. Manimcha mana shu loyiha ko'proq o'sha yashayotgan joyini, vataningni, poytaxtini yana ham qadrlashga, yana ham sevishga. Albatta. To'g'rimi, o'rgatadi, bildiradi, eslatadi, shunaqa chiroyli go'shalarimiz va har bir fotosuratda hatto insonlarni mamnun chehrasi, o'sha muhabbati muhrlangan chehrasi bor-da. Aynan shuni ham ko'rib insonni kayfiyat ko'tariladi. Bizni yurtdoshlarimiz ana shunaqa mehridaryo insonlar. Bizni yurtimiz shunaqangi go'zal. Shuning uchun bu tanlovingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Rostdan ham bunday tanlovlar insonni ancha ma'naviy o'stirsa ham ajab emas. Albatta, albatta. Men kichkina bir sovg'a tayyorlab qo'ygandim sizlarga. Kimga? Bizaga ham? Har biringizga agar marhamat qilamiz shu bizaga mi sovg'a? Demak, mana shunday bir logotip. Bayram oldi, mana shunday sovg'alar. Toshkentni sevaman. I love you Toshkent degan bir
nimalarimiz bor, sovg'alarimiz endi arzimasa ham. Rahmat. Nega arzimasa ekan? Bu qizlagami bu? Sariq men o'ylaymanki qizlarga mos. Qizlarga bir xil bo'lsin. Akbarjon oq kiyasimi ko'kmi? Yo'q, oq sizga endi. Rahmat. Sovg'alaringizga mos. Shaxsan Toshkent shahar hokimi vazifasini bajaruvchi Jahongir Obidovich va uning yangi komandasi nomidan sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir marta takroran aytishim mumkin, teletomoshabinlarimizga Toshkent shahri hokimligi darvozasi keng ochiq. Biz shaffof bo'lishga, biz adolatli bo'lishga va mana shu shaharda yashayotgan har bir fuqaroni qabul qilish, uni eshitish va muammosini imkon qadar xalq berishga harakat qilamiz. To'rabek aka, siz o'tgan safar bergan va'dalaringizni hammasini uddasidan chiqdingiz. To'rabek aka, bu qilayotgan ishlarni ta'siri ortida viloyatlar ham agar o'rnak olib o'zlarida aynan shunaqangi bir g'oyalarni qilishadi. Juda to'g'ri. Yanada bullab ketadi bu yo'l. Juda. To'rabek aka, tashrifingiz uchun rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir bora ko'rganimizdan xursandmiz.